Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Siz Surxondaryo telekanalida So'z sizga tok shousini to'g'ridan to'g'ri jonli efirda tomosha qilmoqdasiz. Biz har doimgidek kundalik hayotimizdagi muhim bir mavzu yuzasidan suhbatlashish niyatida studiyamizga demak soha mutaxassislarini taklif etganmiz. Bugun mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar va mana shu islohotlarning mazmun mohiyati haqida suhbatlashish uchun shifokorlarni, demak mutaxassislarni va mas'ul rahbarlarni taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Bir muhim jihatni alohida ta'kidlash kerakki, mana shu barcha sohalar qatori tibbiyot sohasida ham izchil islohotlar amalga oshirilmoqda va mana shu islohotlar samaralari odamlarning hayotida o'z aksini topayapti. Va biz bugun mavzuni bevosita munozaraga kiritishdan avval har doimgidek lavhamiz bor. Aholi vakillarining fikrlari yozib olingan lavhani birgalikda tomosha qilsak, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. E'tiborni monitorga qaratamiz. Marhamat. So'nggi yilda mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish borasida izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. Bunda birlamchi tibbiy yordam va profilaktika ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada sog'lom turmush tarziga rioya qilish ham alohida ahamiyat kasb etadi. Bu borada aholi vakillarining fikrini o'rganamiz. Oilaviy poliklinika xizmatlaridan foydalanasizmi? Ularni qanday baholagan bo'lardingiz? Ular ham endi borib talab qilsangiz qaraydi, bo'lmasa yo'q. Indamay tursangiz ishi ham yo'q. Yo'q, ularga unchalik baho berolmayman, foydalanmayman. Nima uchun? Foydalanmaganingiz uchun. Chunki saviyali vrachlar kam bu yoqda. A'lo baho beraman, yaxshi. O'zimizda oilaviy poliklinikamiz nalari, hamshiralari vaqtiga xabarlashib turadi. Yaqinda uyda ham nevarali bo'ldim, kelinim ham chaqaloqli bo'lib, hamshiralar xabarlashib turibdi. Ularda ham yaxshi hammasi. Masalan, bolamni olib boraman poliklinikaga. Yaxshi, sharoitlari joyida, hammasi zo'r. Sog'lom turmush tarzi deganda nimani tushunasiz? Sog'lom turmush tarzi bu tozalikka rioya qilishda birinchi navbatda. To'g'ri ovqatlanish, to'g'ri sog'liqqa vaqt e'tibor qilish. Sog'lom turmush tarziga men ertalab turib, to'g'risi jismoniy nima bilan shug'ullanaman. Sog'lom turmush tarzi deganda sog'lom oila, sog'lom bolalar, sog'lom fikrlash. To'g'ri ovqatlanish, to'g'ri shug'ullanish. Asabiylashmasdan yurish kerak. Har narsaga nervisht qilmasdan. Kayfiyat a'lo daraja bo'lishi kerak. Kundalik hayotingizda sport yoki jismoniy faollikka vaqt ajratasizmi? Ba'zida ajratamiz, har doim ham deya olmayman. Vaqt bo'lmay qolishi mumkin ba'zi vaqtlar, lekin shug'ullanib turamiz. Mehnatga sarflayman. 4 soatlar ketadi. Harakat, qancha harakat bo'lsa, ayniqsa bizning yoshimizda juda yaxshi narsa. Men endi kun bo'yi yurishim shu sport bo'lsa kerak. Ko'proq harakatda bo'laman. Siz uchun Hech bo'lmaganda 1000 metrga bir piyoda yurib kelaman. Keyin ishga boraman, ishda ham harakatdaman-da. Harakat menimcha shu. Men Barnixondaman, dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Bizni yurishimiz, ish qilishimiz, qishloq sharoitida har bir qilgan ishimiz sport. Salomatlikni saqlashda eng muhim omil nima deb o'ylaysiz? Eng muhim omil birinchi navbatda asabni saqlash. Asabiylashmaslik, lekin buni qilishimiz qiyin masala bolalar bilan bo'lganda. Asabiylashishdan ko'p kasalliklar kelib chiqar ekan. Ko'proq sport bilan shug'ullansa, o'sha sog'lom turmush tarzi bo'ladi. Eng muhim omil to'g'ri ovqatlanish deb o'ylayman. Bir xil mana o'ziga qaramay, pala-parcha ovqatlanadi. Uni ma'qullamayman-da. To'g'ri ovqatlanish kerak, shunda sog'lom bo'lasiz. To'g'ri ovqatlanish, asabiylashmaslik, xotirjamlikda. Asabni joyiga qilsak, meni fikrim, asab joyida bo'lsa odam sog' bo'ladi. Keyin ham yaxshi kayfiyatda yurish kerak. Men shunday deb bilaman. Qadrli teletomoshabinlar, studiya ishtirokchilari, mana hozir lavhani birgalikda ko'rdik va bu yerda turli xil fikr mulohazalar bayon etildi va bu hammaning shaxsiy fikr mulohazasi. Biz endi studiyaga yuzlanaylik. Mana shu yuqoridagi savollar nuqtai nazaridan nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak degan savol o'rtaga tushdiki, ya'ni kim agar inson biz agar salomatlikka qayg'uradigan bo'lsak, salomatlik uchun biz asosiy e'tiborni qaratadigan bo'lsak, ko'proq nimalarga e'tibor qaratish kerak? Marhamat, so'z sizga. O'zingiz tanishtirib boshlab bersangiz suhbatimizni. Assalomu alaykum. Men Termiz shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli 7-son oilaviy poliklinika mudiriman. Siddiqov Bahrom.
Endi umuman olganda sog'liqni saqlash Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, umuman aholining, odamlarning, insonlarning sog'lig'ini 60%gacha o'ziga bog'liq. Undan qolgan 20% naslga, 18% 20%gacha atrof muhitga, qolgan 15-12% faqat tibbiyotga bog'liq, meditsinaga. Bu umuman Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumoti. Bu ma'lumot hammasi dunyo bo'yicha ham O'zbekistonga ham o'zimizga ham taalluqli. Demak, 60% degandan keyin yarmidan ko'pi insonning sog'lig'i o'ziga bog'liq. Endi o'ziga bog'liq bo'lgandan keyin boya aytilganday sog'lom turmush tarzi deganda, mana shu sog'lom turmush tarzini o'zi mana shu foizni beradi. Endi ko'p hollarda masalan kuzatamiz hayotda odamlarda ko'pincha kasallik alomatlari kuchaygandagina murojaat qilish holatlari bor. Bu haqda qanday fikr mulohaza bildirgan bo'lardingiz? Endi buni ham hisobga olish kerak. Hozir endi aholining o'zi tibbiy madaniyati o'sib borishi bilan bu narsaning foizi kamayib boradi, chunki odamlar endi kasallik ko'payib borishi va o'ziga qandaydir qarash, madaniyat ko'paygandan keyin, oshgandan keyin tibbiyotga murojaat qilish ham ko'payib boradi. Ikkinchi tomondan bu kasalliklarda hozir mana bu tibbiyotdagi asbob uskunalar, texnikaning rivojlanishi shu kasalliklarni erta aniqlashga yordam beradi va buning mana kasalliklarda ko'payishiga yoki uning o'zgarishlariga shu diagnostikaning oshishi, sifatining oshishi ham shu narsalarni o'zgartiradi. Baxtiyor aka, nimalarni qo'shimcha qilgan bo'lardingiz mana hozirgi savolga? Assalomu alaykum. Termiz shahar tibbiyot birlashmasi o'rinbosari Baxtiyor Abrayevman. Bu yo'nalish bo'yicha asosan hozirgi kunda mana oilaviy panikalarni barpo etilishi respublikamizda, bundan tashqari birlamchi tizimga e'tibor kuchaydi. Ya'ni birlamchi tizim degani mana shu biz shifokorlarimiz patronaj xizmatini kuchaytirish. Bunda asosan mana oilaviy panikalarda oilaviy shifokorlarni o'qitib, oilaviy shifokor tayyorlab, oilaviy shifokorlar patronajlar bilan birgalikda aholini xonadonma-xonada yurish. Bizni xalqimizni asosan birinchi o'rinda tibbiy madaniyatini oshirish. Mana hozir tasvirda ham ko'rib turibmiz, ba'zilari haqiqatan ham aholi tibbiy madaniyati oshmas ekan, palonga o'zi murojaat qilmaydi. Biz mana shu patronaj orqali ularning murojaatini kuchaytirib, aholini biz 4 ta gruppaga bo'lib, asosan nazoratda turuvchilar, 3-guruhda surunkali kasallik borlar yana. Nogironlarimiz, nogironligi bor shaxslar, uyda yotib qolganlar 4-guruhga mansub. 1-guruh sog'lom guruh. 2-guruh mana sog'lom bilan mana surunkali kasal o'rtasidagi guruh. 4 ta guruhga bo'lib biz asosan sog'lom guruh, ya'ni 1-2-guruh bilan ko'proq ishlashimiz kerak. Bunda aholining ichiga kirib, biz sog'lom turmush tarzini, to'g'ri ovqatlantirishni, to'g'ri ovqatlanish mezonlarini o'rgatadigan bo'lsak, patronajlar hamda oilaviy shifokorlar tomonidan, bunda aholimizda haqiqatan ham sog'ligi, biz aholimiz qachonki kasal bo'lib og'irlashgandan keyin murojaat qiladi. Unday qilish kerak emas. Aslida mana shu patronaj xizmatini kuchaytirib, patronajlar orqali aholini oilaviy panaga jalb qilishimiz kerak. Oilaviy panaga o'zining sog'ligi uchun qancha aholi o'zi kelib murojaat qilsa, shunchalik o'ziga bizni tibbiyot xodimlariga yaxshi bo'ladi. Bundan tashqari hozirgi kunda mana oilaviy panikalarni umuman elektron tizimga o'tishi, moddiy texnika bazasining juda yuqori darajaga yetishi biz hozirgi kunda biz shifokorlar uchun baxt. Biz 10 yil, 15 yil oldin, 20 yil ishlaganimizda oilaviy panikalar yoki umuman poliklinikalarda bironta jihoz yo'q edi. Hozirgi kunda to'liq elektron tizim. Aholi to'g'ridan-to'g'ri uydan turib, telefon orqali navbatga yozilib, telefon orqali shifokorga ko'rikka borish mumkin. Bu yaxshi. Aholini
Endi bu bilan nima demoqchiman? Aholini birinchi o'rinda shu sog'lom qatlami, ya'ni birinchi, ikkinchi guruhdagilar to'g'ridan-to'g'ri o'zi poliklinikaga jalb qilishimiz kerak. Shundagina biz 3-4 guruhga o'tkazmaymiz fuqarolarni. Surunkali kasalliklarga o'tib ketmaydi. Biz ko'proq birinchi, ikkinchi guruh bilan ishlashimiz kerak. 3-4 guruh biz didda nazorat turadigan kasallarimiz, ya'ni bemorlar hisoblanadi. Bular uchun bizni oilaviy shifokorlar kunlik reja asosida uyiga borib, ya'ni uyida ularni chaqirgan holda agar ko'rik bo'ladigan bo'lsa 1 yilda 1 marta chuqurlashtirilgan ko'rikdan o'tkazishimiz kerak. Profilaktika uchun aholi o'zi 1 oyda 1 marta profilaktika, o'zini sog'ligi uchun oilaviy poliklinikaga murojaat qilish kerak. Muxtar aka, fikrlar uchun rahmat. Ochig'i bugun biz mana shu mavzuni belgilar ekanmiz. Sog'liqni saqlash boshqarmasi mas'ullarini ham taklif etgandik, ular yetib kelisha olmadi. Lekin Bobixon aka, sizga yuzlanamiz. Xo'p, mikrofonni olsangiz, savol shunday bo'ladiki, muhtaram prezidentimiz tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlarning o'zak negizida sog'liqni saqlash tizimi davlat siyosatida eng ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Birlamchi tibbiy xizmatni aholiga yaqinlashtirish, oilaviy shifokorlar faoliyatini takomillashtirish, profilaktika ishlarini hozir Baxtiyor aka siz aytib o'tganingizdek muntazam amalga oshirish va tibbiy ko'riklarni tashkil etish masalasi qatorida tizimning moddiy texnik bazasini rivojlantirish. Masalan, bundan 5-6 yil ilgarigi tibbiyot birlashmalari bilan bugungi tibbiyotni qiyoslash aniq bir misollarda aytadigan bo'lsak, siz nimalarni alohida urg'ulagan bo'lardingiz? Qanday o'zgarish bo'lyapti sohada? Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Davlat tibbiy sug'urta jamg'armasi Surxondaryo viloyati hududiy bo'linmasi boshlig'i Shukurov Bobixon To'rayishman. Haqiqatan yuqorida qayd etganingizdek, islohotlar bosqichma-bosqich juda jadal ketmoqda. Mana shu birinchi navbatda prezidentimiz 20-yildagi o'zining qarori bilan belgilab berib, Sirdaryo viloyatida tajriba sinovi o'tkazildi. Bundan tashqari tegishli qarorlar bilan mana tibbiyot sohasida raqamlashtirish ishlari boshlandi. Chekka olis tog'li hududlardagi davolash profilaktika muassasalari ham, ya'ni oilaviy poliklinika, oilaviy shifokorlik punktlari ham bugungi kunda internet tarmog'i borib, kompyuter bilan ta'minlanib, bugungi kunda mana shu bizlarda hozir Demet programmasida tibbiyot xodimlari shug'ullanmoqda. Endi yuqorida mutaxassislar aytib o'tganda men bir qo'shimcha qilmoqchiman. Bu islohotlar ketidan kunlik amalga oshirilayotgan ishlar. Tibbiyot brigadalari tashkil bo'ldi. Tibbiyot brigadasiga 2000 aholiga bitta brigada, bitta oilaviy shifokor, umumiy amaliyot shifokor hamshirasi, 2ta patronaj. Bu bitta oilaviy brigadalar tashkil qilindi. Bu brigadalar 2000 ta aholini zimmasiga, sog'lig'i zimmasiga yuklatilgan. Mana bundan tashqari shu profko'rik, mana yuqorida aytildi, profilaktik ko'riklar qachon qancha vaqtda borishi, bundan tashqari skring tadbirlar yoshma-yosh belgilab berilgan. Qachon o'tish kerak skring tadbirlardan. Har bir kasallik bo'yicha bu yerda mutaxassislarimiz ham o'tiribdi, ko'plari tasdiqlab ham beradi. Bu skring ko'riklarda viloyat tashkilotlaridan borib chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar o'tkazilmoqda. Bundan tashqari bu ta'minot masalasida mana bu sog'liq saqlash tizimi Surxondaryo viloyatida viloyat tashkilotlari 2025-yil 1-yanvardan sug'urta tizimiga mexanizm joriy qilingan. Prezidentimizning 311-sonli qarori bilan 2026-yil 1-apreldan Surxondaryo viloyati rasman o'tgan. Demak, bu nima degani? Sug'urta tizimiga o'tgani. Bu tibbiyot xodimlarini, tibbiyot muassasalarini moliyalashtirish tizimiga o'tgan. Davolangan holat bo'yicha, davolangan holat qatnov bo'yicha global deyiladi. Bu moliyalashtirish sug'urta tomonidan bo'linadi. Bu har bitta bugungi kunda Dinov tumani tajriba sinoviga 88-sonli farmon bo'yicha tajriba sinoviga o'tgan. Bunda sal tizim o'zgarish bo'lgan. Bugun Dinov tumanidagi mana tibbiyot xodimlariga sertifikatlar olishi evaziga
juda katta miqdorda maoshlar to'lanyapti. Demak, oilaviy poliklinikalarda bu yerda mana birlamchi qilganim sababi sug'urtaning mohiyati shu oilaviy poliklinikalarning mavqeini yaxshilash. Hozirgi kunda mana viloyat tashkilotlariga, tuman markaziy shifoxonalariga davolanish uchun oilaviy shifokorning yo'llanmasligini elektron yo'llanma orqali davolanadi. Agar elektron yo'llanmasi bo'lmagan, o'z boshimchalik bilan oilaviy shifokorga murojaat qilmasdan ketadigan bo'lsa, tuman ham, viloyat ham, respublika ham pullik hisoblanadi. Agar viloyat shu oilaviy shifokorning borib tekshiruvdan o'tib, analizlarni topshirib, kerakli diagnostika tekshiruvlaridan oilaviy poliklinikalarda o'tib, lozim topilsa, oilaviy shifokorning yo'llanmasi bilan borsa, hamma joy bepul. Boboxonaga rahmat ma'lumotlar uchun. Bugun tibbiyotda klaster iborasi qo'llanilyapti. Ko'p tarmoqli viloyat tibbiyot birlashmasi tarkibida ham tibbiyot klasteri faoliyat yurityapti. Umuman bugun bu klaster xalqimiz uchun qanchalik foydali bo'lyapti? Uning faoliyati haqida nimalarni aytish mumkin? Marhamat. Assalomu alaykum. Men Hayitov Xayrulla Abdug'aniyevich, Surxondaryo tibbiyot klasterida direktorning davolash ishlari bo'yicha o'rinbosariman. Bizning viloyatimizda Surxondaryo viloyati tibbiyot klasterining tashkil etilishi bu tibbiyot sohasidagi, Surxondaryo tibbiyot sohasidagi katta islohotlardan biri desak xato qilmaymiz. Sababi tibbiyot klasterining tashkil etilishi bu ko'pgina mutaxassislarni, ko'pgina sohalarning bir joyga jam bo'lishi hisoblanadi. Ya'ni bir kasallik bo'yicha borgan bemor boshqa shifoxonalarga borib yurmasdan bu bemorning to'liq ko'rikdan o'tkazilishi, tashxis qilinishi va jarrohlik amaliyotlar o'tkazilishi uchun hamma qulay shart-sharoitlar bitta shifoxonada jam bo'ladi. Shuning uchun tibbiyot klasteri deyiladi. Hozirgi kunda Surxondaryo tibbiyot klasterimiz bu 600 o'rindan tashkil topgan katta shifoxona hisoblanadi. Ya'ni 320 o'rni bu imtiyozli toifaga kiruvchi bemorlar davolanishi va 280 o'rni pullik xizmat asosida davolanuvchi bemorlar uchun o'rnatilgan joylarimiz mavjud. Endi umuman olganda tibbiyot klasterining bu mohiyati bu tibbiyot klasterida tibbiyotning rivojlanishi, yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarining ko'paytirilishi, hozirgi kunda kardioxirurgiya, neyroxirurgiya, bundan tashqari travmatologiya, urologiya sohalaridagi yuqori texnologik respublikada qilinadigan amaliyotlarning o'zimizning Surxondaryo viloyati tibbiyot klasterida joriy qilinishi bu Surxondaryo tibbiyotida bu yana bir katta imkoniyatlarni paydo bo'lishi hisoblanadi. Ma'lumotlar uchun katta rahmat. Dasturimizni endigina kuzatishni boshlaganlarga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Surxondaryo telekanalida So'z sizga tok shousini to'g'ridan to'g'ri jonli efirda tomosha qilmoqdasiz. Biz mavzuni davom ettiramiz. Marhamat. Klaster haqida fikrlarni, ma'lumotlarni keltirdingiz. Mana bugungi kunda murakkab jarrohlik amaliyotlari ham klasterda amalga oshirilyaptimi? Va ularning turlari bo'yicha nimalarni aytgan bo'lardingiz? Surxondaryo tibbiyot klasterida hozirgi kunda barcha sohalarda yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlar o'tkazilyapti. Shu bilan bir qatorda misol uchun travmatologiya sohasi bo'yicha bo'g'im, endoprotez, bo'g'im, sun'iy bo'g'im qo'yish, tizzalarda protezlar qo'yish, sun'iy bo'g'imlar qo'yish amaliyotlari Surxondaryo tibbiyot klasterida to'liq yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari yurak bo'yicha yurakning ochiq amaliyotlari, ochiq barcha amaliyotlari, undan tashqari yopiq amaliyotlaridan yurakni stentlash amaliyotlari. Bundan tashqari yana neyroxirurgiya bo'limlarimizda juda ko'p amaliyot, umurtqa pog'onasidagi o'tkaziladigan barcha jarrohlik amaliyotlari tibbiyot klasterida yo'lga qo'yilgan. Yana muhim bir ahamiyatli joyi, hozirgi kunda bosh miya qon tomirlarida bo'ladigan o'zgarishlar, ya'ni anomaliyalarda ularni sog'lom paytida shu qon tomir o'zgarishlari, anevrizmalarni angiograf apparati orqali buni embolizatsiya qilish, ya'ni bu bunda aytganda shu anevrizmani sementlash amaliyotlari o'tkazilib, shu
kuzatilishi mumkin bo'lgan qon tomir yorilib ketishi, ya'ni yorilib ketish oqibatida o'limga olib ketish sabablarini oldini olish bo'yicha amaliyotlarimiz yo'lga qo'yilgan. Mana shu tibbiyotdagi o'zgarish mana shu bunday bir ko'rsatkichlar bilan, mana shunday ma'lumotlar bilan agar tasdiqlanadigan bo'lsa, haqiqatdan mana shu Surxondaryo ahli uchun bunday klasterning faoliyati juda ham foydali bo'lmoqda. Biz mavzuga qaytaylik. Boshida bir savolni berdikda, odatda tibbiyotda bir ibora bor, kasallikni davolashdan uning oldini olish afzal degan bir ibora qo'llaniladi va bu ko'pchilik biladigan ibora, lekin qanchalik amal qilamiz? Biz mana yana shu mavzuga qaytaylik. Demak, agarki kishi kasal bo'lmasligi uchun sog'lom turmush tarzi nuqtai nazaridan ko'proq nimalarga e'tibor qaratish kerak? Assalomu alaykum. Men Boysun Sohibnazar Nuraliyevich, nevropatolog, xalq tabiat mutaxassisiman. Ikkita soha bo'yicha bemorlar davolab kelmoqdamiz. Hozir bular aytdi ustozimiz, nima dedi? Hozirgi kunda 60-70% atrofida odamlar o'ziga bog'liq. 20%, 15% genetik. Qolgani tibbiyotga bog'liq bo'lyapti. Eng ko'p tarqalgan kasalliklar odamlarning o'ziga bog'liq bo'lyapti-da. Nima sababdan? Hozirgi kunda mana 100 ta deb kasal oladigan bo'lsak, 70-80% metabolik o'zgarishlar hisobiga kelib chiqyapti. Metabolik hisobiga kelib chiqqan nima bo'lyapti? Davleniya bo'lyapti, o'sha sahr bo'lyapti, ortiqcha vес olib ketyapti yoki bo'lmasa o'sha insult, infarkt, keyin sekin-sekin bosqichlar, og'ir bosqichlar o'sha nogironlikkacha olib kelyapti. Bu insonlarning o'ziga bog'liq holatda bo'lyapti. Mana Surxondaryoda 3 yildan beri ishlayotgan bo'lsam, bir qancha joylarda ishlaganmiz, Toshkentda yoki Qozog'istonda. O'rta Osiyo mintaqasida aslini olganda o'sha bizda ovqatlanish bilan bog'liq juda katta muammo bor. Harakat bilan bog'liq. Oxirgi yillarda hamma komfort tizimiga o'tib ketdi. Harakat yo'q, mashina yurmaydi, nima qilmaydi. Bu ham organizmga ortiqcha kasallik. E'tibor qilsangiz, eng ko'p birinchi o'ringa chiqib ketdimi? Qon tomir kasalligi, davleniya ko'payib ketdi. Uning ortida mana sahr ko'payib ketdi. Oddiy Jarqo'rg'on o'zida bitta statistikani oldim. 5000 taga yaqin, 5000-6000 taga yaqin sahr oldi holati bor ekan. Bular dieta qilmasa, o'ziga qaramasa, sog'lom turmush tarzi amal qilmasa, ular sahrga o'tadi. Sahrdan keyin nima bo'ladi? Sahr qon tomir bilan nervni shikastlaydi. Undan keyin o'sha insult bo'ladi, infarkt bo'ladi, oyog'ida o'zgarishlar bo'ladi, sekinlik bilan oxir nogironlik olib kelyapti. Birinchi o'rinda nimaga e'tibor berishimiz kerak? Insonlarga shuni tavsiya qilardim. Harakat. Nima uchun 10 000 qadam deyilgan? 10 000 qadam kuniga yur degan. Chunki biz qabul qiladigan ovqatimiz, energiyamiz 10 000 qadam qilsak sarflaveramiz. Ortiqcha jir yig'maymiz, organizmga nagruska bo'lmaydi. Ikkinchi narsa, to'g'ri ovqatlan degan. To'g'ri ovqatlanish desa parhez qilamanmi deydi. Yana bitta tushuncha bor. Bu to'g'ri ovqatlanish bilan parhez ikkitasi. To'g'ri ovqatlanishga amal qilsa odamlar kasal bo'lmaydi. O'zi 50-60% kasallik mana shu 3 ta narsada yo'qib ketadi. Birinchisi harakat, ikkinchisi to'g'ri ovqatlanish, uchinchisi stressdan kamaytirish. Mana shu 3 ta narsani kamaytirsa, insonlar 50-60% sog'lom bo'lib yuradi. Kasallikdan qiynamay. Hozir vrachlar qiynayotgan narsa nima mana shu? Odamlar yeyapti, ichyapti, palaparcha ovqatlanyapti, yotadi, kasal bo'libdan vrachning oldiga keladi. Men tuzat deydi. U qanday qilib vrach u organizmni bugundan keyin tuzatadi? Siz nimalar degan bo'lardingiz? Assalomu alaykum. Termiz shahar tibbiyot birlashmasi salomatlik va strategik rivojlantirish instituti shifokori Razoqova mavjudaman. Mana yuqorida aytilgan sog'lom turmush tarzi. Sog'lom turmush tarzi nima deymiz? Insonlar uzoq umr ko'rish uchun, faol hayot kechirish uchun, demak, kasalliklardan profilaktika qilish uchun sog'lom turmush tarziga rioya qilishimiz kerak. Sog'lom turmush tarzi bu inson salomatligini saqlash va uni mustahkamlashdan iboratdir. Sog'lom turmush tarzining o'zining yo'nalishlari bor. Mutaxassislarimiz aytganday, demak, sog'lom turmush tarzi 50-55% insonning turmush tarziga bog'liq. 20% irsiyatga bog'liq, 20% genetikaga, 7-8% tibbiyotga bog'liqdir. Demak, sog'lom turmush tarzining yo'nalishlari nimalardan iborat? Demak, bu birinchi navbatda kun tartibiga rioya qilish, to'g'ri sog'lom ovqatlanish, jismoniy faollik, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish, shuningdek zararli odatlardan voz kechish, tibbiy madaniyatlik, tevarak atrofining ozodaligi hamda shuningdek reproduktiv salomatlik, shuningdek ruhiy salomatligimizga bog'liq. Mutaxassisimiz aytganda haqiqatan ham hozirgi kunda kasallik kelib chiqishdan oldin uning oldini olish lozimdir. Mana, demak,
mana xalq aholimiz o'rtasida noto'g'ri ovqatlanishimiz natijasida o'z vaqtida ovqatlanmasligimiz natijasida turli xil kasalliklar kelib chiqyapti. Ayniqsa bular yurak qon tomir kasalliklari, qandli diabet kasalliklari, hozirgi vaqtda juda ko'p uchrayotgan semizlik kasalliklari, aytganda kam harakatlilik, jismoniy faollikning yo'qligi, shular natijasida turli xil kasalliklar kelib chiqyapti. Mana salomatlik deymiz, salomatlikning o'zi nima? Bu salomatlik deganda nafaqat kasallik bu. Yoki jismoniy nuqsonlari yo'q, balki insonlarning ijtimoiy, jismoniy, ruhiy salomatligi tushuniladi. Ya mana hozir ochig'ini aytadigan bo'lsak, bular ham aytdilar, mana Bahrom aka ham aytdilar. Statistikani keltiryapmiz, lekin shifoxonaga borsangiz kasal ko'p, Baxtiyor aka. Mana klasterga boring. Qanchalik odam ko'p. Demak, kasal ko'p. Demak, biz hozir siz aytayotgan o'sha tavsiyalarga amal qilmayapmiz. Qayerdadir xatolik bor, Boboxon aka. Klasterga boring hozir. Tumonat odam. Hammasi pulini to'lab kelyapti, lekin kasal bo'lguncha, mana hozir misol uchun mashina buziladigan bo'lsa, u qachon tuzalishini yoningizdagi moddiy imkoniyatingizga qaraysiz. 6 oy tursa ham turaveradi. Qachon pul topsangiz tuzatasiz. Lekin kasal bo'lsa, demak uni tuzatmasa o'lim bilan yakunlanishi mumkin yoki asoratlari murakkab bir holatga kelishi mumkin. Shunday bir sharoitda marhamat, nimalarni aytgan bo'lardingiz? Yana bitta narsani aytib o'tib ketaylik. Mana bizlar yaxshi ko'rib yeydigan taomlar biz uchun ziyonligini xalq bilmaydi. Mana shu yerda bitta narsani aytib o'tay. Eng ko'p bizning xalqimiz sevib yeydigan taomlar undan bo'lgan mahsulotlar. Unda yesin, unda qanday tayyorlanganiga bog'liq. Misol uchun oqlangan un deydi, xamirli ovqatlar, non, drojbidan bo'lgan yoki bo'lsa undan bo'lgan barcha tortni hamma mahsulotlar. Bu biz uchun ziyon beryapti. Bu birinchi narsa. Undan bo'lgan mahsulot cheklash kerak. O'sha eski paytda kepak non yo bug'doyni chiqarib yegan u foydali. Lekin hozirgi kunda undan qilinayotgani bu organizm uchun ziyon beryapti. Birinchi o'rinda shu turyapti. Ikkinchi o'rinda shirinliklar. Nima uchun shirinliklar? Misol uchun bittasini so'rayman, men shakar, shirin narsa yemayman deydi, lekin ana kola bilan fleshni bosadi. Uning ichi to'la shirinlik. Shirinlik bu ikkinchi o'rinda ziyon beryapti-da. Bu uchinchi o'rinda. Biza yana xalqimiz nima mahsulotlarni ko'p iste'mol qiladi? Bilamiz, kolbasa, saska, tez pishadigan mahsulotlarga endi ko'payib ketyapti. Fast food mahsulotlar deydi. Bular ham organizm uchun o'ta ziyon mahsulotlar. Olimlar isbotlashgan. Mana kolbasa mahsulotlari iste'mol qilsa, rak kasalligi ehtimolligi oshib ketadi. Rak kasalligi ko'payib ketadi. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, boyagi yog' mahsulotlarimizni ham iste'mol qilyapmiz-ku, yog'lar. To'yinmagan yog'larni biz qizdiramiz. Uni qayta qizdirsa, ular parchalarni kanserogen xususiyatga olib keladi. Kanserogen bu rak kasalligi degani. Ya'ni bu yerda nima demoqchiman? Ko'p narsani cheklash kerak emas. To'g'ri ovqatlanish. Birinchi o'rinda xamirli ovqatlar, undan bo'lgan mahsulotlar. Ikkinchi shirinliklar, uchinchi o'rinda mana tez pishadigan fast food shunday mahsulotlar. O'zbekistonda qancha noz-ne'matlar bor. Mevalar bor, dukkakli mahsulotlar bor, go'sht mahsulotlari bor, iste'mol qilsin. Lekin shuni tushunib yetmayapti odamlar. Baxtiyor aka, siz tajribali, uzoq yildan buyon mana shu sohada ishlayapsiz. Keling, bularning fikrlariga nimani qo'shimcha qilgan bo'lardingiz? Hayotda ko'rib, kuzatib, odamlarni shu kasallikka olib kelayotgan omillarni. Endi bular ba'zi bir faktorlarni aytdilar. O'sha un ko'p iste'mol qilinayotganligi, shakar va hokazo shirinliklar. Siz hayotda nimani ko'ryapsiz? Nimada biz xatolikka yo'l qo'yapti odamlar? Nima deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham mutaxassislar to'g'ri aytayapti. Bu bizni aholimizni sevib iste'mol qiladigan mahsulotlarni aytayapti. Biz shuning uchun endi hayotda mana oilaviy panikalar bekorga aytmadim bayon. Yana qo'shimcha bo'lsa ham aytaman. Oilaviy panikalar, har bir oilaviy panikada hozir bizlar burchak qilganmiz. Har bir kelgan xalqqa mana shu mutaxassislar aytgan, ya'ni yashil, sariq, qizil. Aholi shu bilsin. Bu mutaxassisimiz aytib berdi hozir mana bu mahsulotlarda kola, yana kolbasa mahsulotlarini. Bizda o'sha yashil, sariq, qizil qilib qo'ygan joyimizda yashil mahsulotlar nima? Haqiqatan ham bozorimiz mo'l-ko'l. Hamma tabiiy o'zimizda yetishtirgan mahsulotlar. Biz qanchaki o'sha mahsulotlarni ko'p iste'mol qiladigan bo'lsak, shunchalik sog'lom bo'lamiz. Sariqda nima? Sariqda ko'p yeyish mumkin bo'lmagan mahsulotlar. Ya'ni non mahsulotlari. Biz ko'proq shirinliklarni, o'sha mahsulotlarni qancha kam iste'mol qiladigan bo'lsak, biz haqiqatan ham
sog'lom kasallikni oldi olinadi. Endi tibbiyot sohasida mana hozir bu yerda mutaxassislar bor. Masalan, yuqumli kasalliklar bilan bog'liq yoki teri tanosil kasalliklar bilan bog'liq ko'proq parhez tavsiya qilinadi-da. Aka, mana sizga Qo'shimcha qilsam yuzlanaylik. yana shu, mana qo'shimcha mutaxassisim aytgandek, birinchi navbatda inson turli xil oziq-ovqatlarni bir kunda turli xil oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilish kerak. Shuningdek, mahalliy sharoitda yetishtirilgan 400 grammgacha bo'lgan sabzavotlar, mevalar, keyin bizda yog'li go'shtlar ko'p yeymiz. Yog'li go'shtlarning o'rniga parranda, baliq go'shtlarini iste'mol qilishimiz kerak. Keyin mana hayvon yog'larini o'simlik yog'lariga almashtirishimiz kerak. Keyin mana tuz miqdorini cheklashimiz kerak. Katta yoshdagi fuqarolarga 5 grammgacha tuz iste'mol qilishni tavsiya qilaman. Keyin mana ovqatlarimizda ko'p qaynatib yubormaslik kerak, bug'larda pishirish kerak. Chunki undagi vitaminlar, uglevodlar nimasini yo'qotib yuboradi. Kaloriyasini yo'qotib yuboradi. Shuningdek, mana oilasida 6 oygacha bo'lgan ko'krak yoshdagi bolalar bo'lsa, 6 oygacha faqat ko'krak bilan emizib, undan keyin ko'krak suti bilan birgalikda qo'shimcha ovqatlarni berib borishni maslahat beraman. Rahmat, yoningizdagi dermatolog opaga murojaat qilaylik. Opa, mana hozir biz bitta masalani aytdik-da, shu shifokorga sizga masalan murojaat qilsak, bemor murojaat qilganda siz aytasizki, mana bundan o'zingizni cheklang deysiz. Ba'zan shunday savol ham tug'iladi, umuman ovqat yeyishim kerakmi, nimani iste'mol qilishim kerak degan savol tug'iladi bemorda. Lekin to'g'ri ovqatlanish nuqtai nazaridan balkim o'sha cheklovlarning ham chegarasi bormi degan savol tug'iladi. Assalomu alaykum, hurmatli jamoat qatnashchi ishtirokchilari. Men teri-tanosil dispanser vrachi Safarova To'jinot Tangirqulinaman. Darhaqiqat mana shu yerda o'tirgan mutaxassislarimiz fikrlarini eshitib turib, to'g'risini aytsam, o'zim ham hayratlanyapman. Lekin mana sog'lom turmush tarzi to'g'ri aytilyapti bu yerga. Lekin mana shunga rioya qilishni o'zi ham bir katta bir o'zimizdan kuch talab qiladimi, vaqt talab qiladimi? Men masalan o'zim mana shu aytilayotgan fikrlarni eshitib turib, o'zimda shu sog'lom turmush tarzi kechyaptimi deb o'ylab qolyapman-da. Haqiqatdan masalan men ham ishlash jarayonimda murojaat qilayotgan kasallarimga e'tibor beraman-da. Masalan, har bir kunda ko'rayotgan kasallarimiz ichidan 80% darhaqiqat to'g'ri o'zining jarayoni tashkil qilmaslikdan, ayniqsa yosh bolalarimizni orasida oldin 40-50 yoshga uchraydigan kasalliklarimizni 4-5 yoshda uchraydigan yoshdagi bolalarda uchrayotgani bizda juda ham achinarli holat hisoblanadi. Masalan, psoriaz kasalligimiz bor-da bizlarda. Mana shu psoriaz kasalliklarimiz asosan to'g'ri ovqatlanmaslik, asabiylashish, genetik muammolar bilan bog'liq bo'ladi. Mana shu kasallik hozirgi davrda bolalar masalan asabiylashmaydi-ku ular. Ularda hali asab ruhiyat rivojlanmagan-ku. Lekin mana shu 4 yoshli bolalarda uchrashi bizni masalan ko'p kuzatilyapti. Bular hammasi mana shu homiladorlikda mana onalarni homiladorlik davrida o'zini ehtiyot qilmasligi, to'g'ri ovqatlanmasligi, o'z vaqtida dam olmasligidan mana shu bolalarni o'sha kasallikka tayyorlanib borishi deb bilaman. Mana yana ko'p ko'rayotganimiz bolalarni onalar olib keladi, hammasini qo'lida, bolalarining qo'lida telefon bo'ladi-da. Даже 1 yoshga yetmagan bolalarimizni qo'liga telefon bo'lsa, nimagadir bolalar tinchib qoladi. Ular hammasi qo'lida telefonda o'sha tayyorlangan multiklar bormi, yoki ko'zga ko'rinadigan rangli rasmlar bormi? Lekin bolalar haqiqatda tinchlanib qolishadi-da. Uylaringda ham shundaymi desak, uylarda ham shunday bolalarga ular telefon bilan tinchlantirishar ekan-da bolalarni ham. Undan tashqari mana shu bolalarimizda ko'p hozir allergik kasalliklar, astma kasalliklari rivojlanib ketyapti. Bularning hammasini jarayonida mana shu noto'g'ri ovqatlanish, allergen mutaxassisimiz aytganday, shu oilada endi onalarimiz, ayollarimiz meni kechirsinlar, bolalarimizga o'sha shoshma-shosharlik bilan aytganlaridek, hozir to'g'risi zamonamiz rivojlanib ketdi, yashash sharoitlarimiz yaxshilanib ketdi. Hammamiz kafega boramizda. Ovqatlarni ko'proq biz uyda emas, bolalarimizga vaqt ajratmasdan kafelarda ovqatlantiradigan odat chiqarganmiz. Bu biz uchun qulay. O'shaning uchun lekin bolalarimiz ham shunga o'rganib ketyapti. Endi o'zlari ham xohlab, o'zimiz ham xohlab qolyapmiz. Ko'proq vaqtimizni kafelarda o'tkazyapmiz. Lekin oldingi momalarimiz pishiradigan ovqatlar, toza mana shu mahsulotlardan tayyorlangan ovqatlarimiz kam ishlatyapmiz deb tushunaman-da. Mana shu fast foodlar, mana shu yeyotgan noto'g'ri ovqatlanishlarimiz mana shu bolalarimizning orasida uchraydigan kasalliklarni yosharib ketayotgan kasalliklar aylanishiga olib kelyapti. Yana bitta men fikrlashim bo'yicha kasallikni davolashdan ko'ra uni oldini olish
bizga ko'proq foyda beradi kasallikni davolashda ham asoratni oldini olishda ham. Rahmat, bu haqida ko'p aytyapmiz, e'tibor lekin amal berdim. qila olmayapmiz qaysi bir ma'noda. Baxtiyor aka, yana sizga yuzlanamiz. Mana patronaj xizmati yo'lga qo'yilgan. Patronaj xizmati qay darajada samarali bo'lyapti? Umuman patronaj hamshirasini odamlar qidirib borish kerakmi? Yoki u majburmi odamlarni xonadoniga borishga? Bu haqida ham bir batafsil to'xtalaylik. Ochig'ini aytadigan bo'lsa, ko'pchilik ham patronaj xizmatidan qoniqmayapti. Buni odamlarning suhbatida ham eshityapmiz. Siz nimalarni aytgan bo'lardingiz? Patronaj xizmati bo'yicha nima demoqchiman? Men fikrimni boshida ham aytdim, 4 ta guruhga ajratganmiz aholini. Ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi guruh. Ya'ni 1-chi, 2-chi guruh bu sog'lom guruh. Patronaj xizmati 3-chi, 4-chi guruh bilan ishlash kerak. Ya'ni kasallar bilan demak. Kasallar bilan ishlash kerak. Boboxon To'rayev boya aytdi, brigada, tibbiy brigada. Tibbiy brigada tarkibidagi umumiy amaliyot shifokori, patronaj hamshira, mana bular uyiga borib, ya'ni 3-chi, 4-chi guruhdagi fuqarolarni, asosan 4-chi guruhdagi fuqarolarni uyida borib ko'rishimiz kerak. Biz azon ko'proq agar shu 1-chi, 2-chi guruhdagilar aholini palonga oilaviy palongalarga ko'proq kelishini qachonki jalb qiladigan bo'lsak, patronaj xizmatimizning ishi shunday ko'rinadi. Patronaj asosan 3-chi, 4-chi guruh bilan, ya'ni 3-chi, 4-chi guruhga mansub fuqarolarning uyiga borib, biz hozir majburiy tibbiy ko'rik deymiz. Ya'ni majburiy tibbiy ko'riklar kimlar bular? Chaqaloqlar bilan ishlaymiz, emlashga chaqiramiz. Bir yo'la mana shu patronaj xizmatida borib, o'sha majburiy ko'rikka boruvchilarni chaqirishga borganda ham o'sha 3-chi, 4-chi guruhlar bilan shug'ullanishimiz ko'proq. 1-chi, 2-chi guruhdagilarda patronaj xizmati nima? Bu aholini oilaviy poliklinikalarga, oilaviy shifoxona punktlariga qachonki 1-chi, 2-chi guruhni ko'proq jalb qilsak, biz o'shanda kasalliklarning profilaktikasini qilgan bo'lamiz. Ya'ni 3-chi, 4-chi guruh, ya'ni kasallar oldin olinadi. Boboxon To'rayev boya aytib o'tdi, skrining tekshiruvlari deb. Biz sog'lom aholini skrining tekshiruvdan o'tkazmas ekanmiz, biz kasallikni aniqlay olmaymiz. Biz shuning uchun mana hozir yosh 2-10 yosh mana gelmintozga, ya'ni yosh bolalarda uchraydigan gelmint kasalligini aniqlash, 3-10 yosh gematologik kasallarni aniqlash skrining ko'rigi bor. Biz patronaj xizmati bilan mana shu aholini, ya'ni sog'lom aholini chaqirib, biz mana shu skrining ko'riklarni o'tkazib, ya'ni 40 yoshdan yuqori aholini qandli diabet, gipertoniya kasallariga tekshirishimiz, ya endokrin kasallarni tekshirish orqali biz erta aniqlashimiz kerak va erta aniqlagandan keyin biz asosan o'sha kasallarni profilaktikasiga oldin olgan, ya'ni kasalni oldin olgan bo'lamiz. Boboxon To'rayevich, mana shu statistikaga qaraydigan bo'lsak, korrupsiyalashgan sohalar qatorida tibbiyot ham bor, afsuski. Nega shunday? Siz mana tizimda ko'p yillar nazorat sohasida ham ishladingiz, hozir mana sug'urta sohasida ishlayapman deyapsiz. Ko'p yillar tibbiyot birlashmalarini boshqargansiz. Mana shu illatning sabablari, mana shu illatdan xalos bo'lish uchun nima qilish kerak? Bu illatdan yuqorida aytdim, o'zim soham bo'lgani uchun davlat tibbiy sug'urtasi mana joriy etildi, mexanizmlar hammasi amalga oshirildi. Inson omilisiz demet programmasi inson omilisiz bo'ladi. Tibbiyot ishlagandan keyin ishlaganiga qarab haq oladi. Bunda borib mana 2027-yilda demet integratsiya bo'lib turib to'liq inson omilisiz o'tadi. Ana shundagina korrupsiya oldi olinadi. Endi unda ham balkim inson omili yo'qoladi, lekin mana shu tibbiyot sohasida har bitta kasallikni davolash, profilaktikasi bo'ladimi, davolashi bo'ladimi, har bitta kasallikni shu programmaga kiritadi. Programma o'zi belgilaydi maoshini ham, bu boyagiday holatini ham. Davolangan holat bo'yicha bular aniq qilinadi. Endi bitta narsa uzr so'rayman, mavzudan sal aniq qilsak, yuqoridagi mutaxassislarga bir savolim bor edi. Endi mutaxassis javob bergani yaxshi. Masalan, parhez dedi Ilhom aka, parhez to'g'ri. Bu eng shakar haqida oq ajal deb aytilgan. Shakar haqida hech kim aytilmadi. Tuzni Mavjudxon aytib ketdi, tuzni chegaralash masalasi. Mana nefrolog ham biladi, tuzning qanaqa zararli tomonini, buyrakka, boshqa jigar va hokazo, mana infeksiyasi bor. Shuning uchun Ilhom aka bu yerda asosan korrupsiyani yo'qotish
mana shu to'liq tizimga, shaffoflik tizimiga o'tilyapti, yo'qolishi aniq. Chet ellarda qanday bo'ladigan bo'lsa, sug'urta tizimida ishlayotgan bo'lsa, to'liq bizlarda ham sug'urta tizimi joriy etildi, lekin 27-yildan boshlab ana programmamiz va nihoyat soha korrupsiyalashgan tizimlar qatoridan chiqib ketadi va biz buni kutamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa shunday bo'lsin. Mana xayrli aka, hozir ko'pchilik aytadiki, masalan, deylik, xususiy shifoxona va davlat muassasasidagi farq nimada, ya'ni to'lovlar nuqtai nazaridan. Sizda xizmatlar arzonmi yoki bo'lmasam o'sha xususiy klinikalardami? Marhamat, siz fikringizni davom ettiring, bular keyin fikrlar bo'lsa to'ldiradi. Misol uchun o'zimizning tibbiyot klasteri miqyosida oladigan bo'lsak, shifokorlarga oylik belgilanmagan, ular qilgan ishidan oylik oladi. Qilgan amaliyotidan belgilangan foizi bor, o'shani oladi. Yaxshi shifokor ko'p bemor ko'rsa, jarrohlik amaliyotlarini ko'p bajarsa, ko'p oylik oladi. Hozirgi kunda misol uchun bizga tibbiyot klasterimiz tarkibiga ko'z mikroxirurgiyasi ham qo'shilgan, glaznoy больница deydi, shifoxonasi qo'shilgan. Hozirgi kunda jarrohlik amaliyotlar o'tkazib, tibbiy ko'riklar ko'p o'tkazgan shifokorlarimiz menimcha xususiy klinikadan ko'p oylik olyapti. 30-35 milliongacha oyliklari olish kuzatilyapti. Yaxshi, rahmat. Kam emas. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Biz sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlar va sog'lom turmush tarzi yuzasidan fikr mulohaza almashyapmiz. Marhamat, fikringizni davom ettirishingiz mumkin. Hozir xususiy klinika bilan davlat klinikasi nima farqi bor deyapti. O'zim davlat klinikasidan ham ishlaganman, xususiydan ham ishlaganman-da. Bitta narsani aytayin. Bu yerda qog'ozbozchilik katta ahamiyatga egada. Mana davlat bansasida ishlaganman, ertalab keladi, bo'lim mudir, zamglavrach hammasi keladidan dokumentni so'raydi. Kasal nima bo'ldi, ishi yo'q. Dokumenting to'g'rimi deydi, bo'ldi. Bir kuni shunday bo'lgan voqea, ertalabgacha kasal bilan shug'ullanib chiqqanmiz, nima qilib insult bo'lgan, boshqa bo'lgan, dokumenting qilmadik, 0 bo'lgan. Ikkinchi kun ana kasal farqi qaramadik, dokument to'g'irladik, sen zo'rsan dedi-da. Xususiy klinikada nimasi zo'r? Xususiy klinikada birinchi o'rinda kasal guruhi beriladi. Sababi ular tuzalib ketsa bo'ldi. Dokument ikkinchi masala bo'ladi. Dokumentni qilinadi. O'sha standart bo'yicha belgilab bergan ortiqcha yuklama yo'q. Shuning uchun tashkilotlarga yuqori rahbariyatdan mana shuni hisobga olsa, ikkalasi ham bir xil ishlasa, xalq qiynalmaydi. Ovoragarchilik ham ko'p bo'lmaydi-da. Misol uchun davlatda unga bor, bunga bor, agar misol uchun kechqurun kelib qolsin, eksternida, sen meniki emas, hammasi itaradi bir-biridan. Xususiyda unday emas. Keladi, ko'radi, xulosalab, keyin nima qilinadi. Xayrli aka, mana ularning fikrini shu joyda to'xtatamiz. Boshqa savol bor. Mana shu ko'z kasalliklari shifoxonasi viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot shifoxonasi edi. Ular klaster tarkibiga qo'shildi. Bu qanchalik to'g'ri bo'ldi deb o'ylaysiz? Ularning bemorlari ko'p, hammasini qamrab ola olasizmi? Tibbiyot klasteriga ayrim shu yo'nalishlarning qo'shilishi bu yaxshi ijobiy natija beradi. Bu tibbiyot klasterida ko'z kasalliklarini, endokrinologik kasalliklarni va kardiologiya shifoxonasini qamrab olish uchun bizda hamma imkoniyatlar yetarli bo'lgan. Joy, misol uchun ular joylashtirish uchun joylar, moddiy texnik baza, hammasi yetarlicha bo'lgani uchun biz ularni hozirgi kunda biz Surxondaryo tibbiyot klaster tarkibida faoliyat olib boryapti. Shifoxonada yotish uchun bemorlar joy yetarli va poliklinikada tibbiy ko'rik o'tkazish uchun ham hammasi yetarli. Demak, ko'z kasalliklari bilan bog'liq barcha tibbiy amaliyotlarni o'tkazish sizda hamma imkoniyatlarimiz bor. Bemorlarning qamrovi nuqtai nazaridan. Qamrovimiz bor. Hozirgi kunda lazer apparatlari xarid qilingan tibbiyot muassasamizga. Bu yangilik sifatida aytib ketishimiz mumkin. Bemorlar ko'zoynak orqali yuradigan zreniyasi pastlarni lazer korreksiya amaliyoti orqali bu ko'zoynakdan xalos qilish mumkin. Hozir lazer amaliyotlari o'tkazilyaptimi? O'tkazilyapti shifoxonamizda. O'zimizning mutaxassislarimiz chet ellarda, Toshkent markazlarida o'rganib kelib, hozirgi kunda to'liq yo'lga qo'yilgan. Rahmat ma'lumotlar uchun. Biz yana bir muhim jihatni aytishimiz kerak. Bugun ijtimoiy tarmoqlarni kuzatadigan bo'lsangiz, demak, mutaxassis, nomutaxassis bo'lsa ham, oliy ma'lumotli bo'lsa, bo'lmasa-da,
qaysi bir kasallik bo'yicha o'zi demak davo choralarini qo'llashni tavsiya qilyapti. U Instagramda ham, YouTube'da ham va boshqa. Bu qanchalik to'g'ri? Bu savolga kim qanday javob bergan bo'lardi? Masalan, deylik, paloncha kasallik uchun deydi, mana shunday o'zini retsepti bor, shuni aytsa, shuni qo'llasa chora bo'ladi deydi. Masalan, organizm bu alohida bir, uni plusi minusi bor. Uni masalan diagnostika qilmasdan, o kasallik alomatlarini kuzatmasdan boboxonaga. Bu qanchalik aholi mana shunga e'tibor qilish kerak degan savol tug'ilyapti. O'rinli savol. Yuqorida sog'lom turmush tarzi deyapmiz, to'g'ri ovqatlanish deyapmiz. Lekin dori bilan ovqatlanish ham bor bizda. Bunday aytganda, qo'pol qilib aytganda, bugungi kunda har dorixonalarga borsangiz, meni qayer o'zining dardini aytadi, mana bu dori deb turib ular berib yuboraveradi. Vrachning tavsiyasisiz bitta dorining bitta joyga darmon bo'lishi mumkin. U dori degani o'zi zahar, darmon degani qisman yordam beradi degani. Mana shuning uchun ko'p dorilarda shu boyagi siz aytganday o'rinli savol bo'ldi. Palapartish o'zining boyagi retseptdagi nima deydi, qanaqasi instruksiyasi, yana yo'riqnomasiga rioya qilmasdan iste'mol qilishlarining o'zi zarar. Studiyamizda yoshlar bor, mana sizlardan ham fikr eshitaylik. Mana shu savolga siz nima deb javob bergan bo'lardingiz? Bolalar shifoxonasidan kelgan uka, ismingiz nima edi? Marhamat, mikrofonni oling. Masalan, kimdir aytadi, siz deydi 10 kunda deydi 10 kilogramm og'riqlashasiz deydi. Bunga o'xshagan tavsiyalar nihoyatda ko'p. U mana bu nima yuqumli kasalliklarda ham, yo bo'lmasam teri tanosil kasalliklar yoki umuman yurak qon tomir bilan bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz mana shu tavsiyalarga amal qilish? Assalomu alaykum, viloyat bolalar ko'p taraflama tibbiyot markazi kardiorevmatologiya bo'limi boshlig'i To'rayev Shavkat Choriyevich bo'laman. Darhaqiqat hozirgi kunda juda ham ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zidan vrach bo'lmagan insonlar tavsiya berish bilan ovora. Ya'ni ko'proq bular biznesda, ya'ni dori sotish va ozish. Hozir birinchi o'rinda xalqimiz orasida ozish trendga chiqqan desak bo'ladi hozirgi kunda va bu orqali o'sha biznesmenlar o'z dorisini sotish bilan ovora bo'lishyapti. Bu noto'g'ri deb o'ylayman. Mutaxassis sifatida nima degan bo'lardingiz? Mana shu tavsiyalarga qanchalik amal qilish kerak yoki kerak emas? Bu ijtimoiy tarmoqlarning 90% yolg'on hisoblanadi. Xalqimizga aytib qo'yardimki, bu narsaga ishonmaslikdan. Haqiqiy mutaxassislar bilan maslahatlashgan holatda maslahat olganlar ma'qul deb o'ylayman. Marhamat, siz ham fikringizni bayon eting. Demak, assalomu alaykum. Men ismim Eshpo'latov Jaloliddin, Surxondaryo tibbiyot klasteri neyroxirurgiya bo'limi shifokoriman. Sohamdan kelib chiqqan holatda bizga ko'pincha mana shu grija deyishadi. Endi beldagi disk churalari, keyin umurtqadagi muammolar, undan tashqari boshdagi muammolar bilan shikoyat qilishadi masalan. Bemorlarimizning katta qismi to'g'ri bel umurtqasidagi disk churalari bilan shikoyat qilishgan va biz birdan to'g'ri misol uchun bemorlarga operativ yo'lni tavsiya qilmaymiz. Biz har holda so'rab surishtirganimizda har xil usuldagi dorilardan birovlar misol uchun internet orqali ko'rgan, Telegramda ko'rgan yoki Instagramda ko'rgan har xil usullarda davo choralarini sinab ko'rishgan bo'ladi. Bu holatda oxirgi bo'lib masalan imенно neyroxirurgiya emas, misol uchun neyropatologga ham oxirroqdan murojaat qilishi natijasida to'g'ri diagnostika qo'llanilmasligi, ya'ni MRT deymiz, masalan magnit rezonans tomografiya orqali bel umurtqalaridagi o'sha disk churasini o'lchami, holati, umurtqani masalan o'sha orqa miyani qanchalik darajada shikastlaganligi e'tiborga olinmaydi. Bu yerda qilinayotgan hamma mana shu dori-darmonga o'chlik yo boshqa narsa, bu shunchaki bemorlarimizda ahvolni og'irlashtirib, shunchaki moliyaviy ahvolni qiyinlashtiryapti. Keyin bu jarayon menimcha yangi tizim tufayli elektron retsept tizimiga o'tilyapti. Shu elektron retsept tufayli ancha yaxshilansa kerak degan yaxshi umiddaman. O'zim yosh vrachman va Demet tizimidan faol shug'ullanaman. Elektron retsept orqali mana shu yuborilayotgan masalan dorilarning sarfi, undan tashqari ishlatilayotgan mana shu tibbiy anjom uskunalar yoki bo'lmasam dori-darmonlarning ro'yxatga olinishi baribir bu katta inqilob bo'ldi tibbiyot sohasi uchun deb hisoblayman. Rahmat ma'lumotlar uchun. Hozir mana ruhiy asab tizimi kasalliklari ham ko'payib boryapti. Studiyamizda mutaxassislar bor. Marhamat, mikrofonni olishingiz mumkin.
bugun ko'proq stress yoki bo'lmasam depressiya, qanaqadir ruhiy zo'riqishlar ko'payib boryapti. Hozir buni mana ijtimoiy tarmoq bilan ham bog'lash mumkin. Hayotning demak ehtiyojlarning ortib borishi bilan ham baholash mumkin. Yetishmovchilik bo'lishi mumkin, oilaviy nizolar bo'lishi mumkin va mana shu jarayonda o'sha alkogol mahsulotlariga qaram bo'lish yoki bo'lmasam giyohvand moddalarga qaram bo'lish holatlari ham ko'p uchrayapti. Bu haqida nimalarni aytgan bo'lardingiz? Marhamat. Assalomu alaykum. Men ruhiy kasallik shifoxonasi Surxondaryo viloyati psixiatr vrachman. Bizda ruhiy kasallik bilan bog'liq kasallar endi nafaqat bizda, boshqa mutaxassislar, boshqa shifokorlarda ham kundan kunga, yildan yilga oshib bormoqda. Albatta bu yuqorida aytib o'tilgan avvalambor sog'lom ovqatlanish, sog'lom turmush tarziga rioya qilish bilan bog'liq. Keyin qo'shimcha ravishda ijtimoiy tarmoqlar bilan bog'liq holatlar, keyin oilaviy sabablar juda ham ko'p keltiradigan bo'lsak. Rahmat, mana sizga yuzlanamiz. Avvalo savolga siz javob bersangiz, yana boshqa savol bilan murojaat qilamiz. Bugun marhamat, o'zi tanishtirib. Nega bugun odamlar ko'proq o'sha deylik alkogol yoki giyohvand mahsulotlarga qaramlik oshib boryapti? Bu oqibati nimaga olib kelishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Mutaxassis sifatida. Assalomu alaykum. Men To'raqulova Yigina Shuhratovna ruhiy asab kasalliklari shifoxonasidan. Nima desam bo'ladi? Hozirgi suitsid yoshlar bizga kelayotgan ko'p kasallarimiz, bemorlarimiz, ya'ni oilaviy nizolar sabab, tinch muhit bo'lmaganligi sabab ruhiyati buzilgan. Bahrom aka, siz nima deb ularni fikrini to'ldirgan bo'lardingiz hozir bizning savolimizga javob berib? Uzoq yillik tajribaga ega mutaxassis sifatida. Endi bu butun dunyodagi muammo hozir ko'payib boryapti. Bu alkogolizm, narkomaniya. Mana shu umuman endi bularning ko'payib borishidan mana oilalar qurilgandan keyin yanagi bo'layotgan zurriyotlarga ham bu katta ta'sir qilyapti. Bu nogironlar oshib boryapti. Nogironlik oshishi bu jamiyatdagi juda katta iqtisodiy zarar hisoblanadi. Chunki bu bolalar ham dori-darmonga, ham shu uydagi bir kishini alohida shu qarashiga ishlamasdan, uchinchidan davlatimizga ertaga foyda bermasligi jihatdan juda katta zarar keltiradi. Bu hammasi mana shu ham nasliy kasalliklardir, ham mana shu kelib chiqadigan alkogolizm, narkomaniyadan kelib chiqadigan asoratlarga kirib ketadi. Keyingi o'rinlarda mana shu narsaga kurashish qanchalik ko'payib borgan, qattiq kurash ketayotgani bilan narkomaniya mana har kuni ijtimoiy tarmoqlarda ham, televideniyada ham ko'rib boramiz qanchalik tarqalib ketayotganini. Buni olish uchun hozir ko'ryapmiz. Endi tibbiyot xodimlari ham, ichki ishlar ham hammasi kurashyapti. Buning natijasini bilish uchun, bo'lishi uchun juda qattiq kurashish kerak. Hali bu oxiriga yetgani yo'q. Rahmat, Bahrom aka, mana qisqacha to'ldirsam maylimi? Marhamat. Mana shu narkomaniya, ichkilik, stress, depressiya, ruhiy kasalliklar ko'payib ketyapti. Nima sababdan? Misol uchun hozir ikkita narsaga to'xtalay. Eng ko'p nima ichkilik bilan giyohvandlik. Birinchi marta o'sha eshitayotgan yoshlarga aytardimda, bir marta tatib ko'rsam hech narsa bo'lmaydi deydi. Bir marta, ikki marta ko'rayin hech narsa qilmaydi. Bir marta tatib ko'rasiz, organizmda boshqacha his paydo bo'ladi. Qandaydir dunyo boshqacha ko'zga ko'rinadi. Ikkinchi marta yana talab qiladi. Uchinchi marta talab qiladi. Qarabsizki, o'sha narkomaniyaga, alkogolizmga kirib ketgan bilmay qoladi. Shuning uchun birinchi o'rinda hech qachon bu narsaga yaqin yurmasin. Birinchi tavsiyamiz. Ikkinchidan, agar shunday iste'mol qilayotgan bo'lsa, davolarni buni hozir yaxshi davolayapti narkologlarimiz. Davolanib shu narsadan chiqib ketish kerak. Bu oilaga, jamiyatga, o'ziga, zurriyodiga hammasiga ta'sir qilyapti. Shu tavsiyalarga amal qilsa yaxshi bo'lardi. Studiyamizda tez tibbiy yordam tizimi xodimlari ham bor. Biz mana o'tgan safar mana shu studiyada avvalroq aniqroq aytadigan bo'lsak, shoshilinch tez tibbiy yordam tizimidagi o'zgarishlar haqida gaplashdik va
mana shu tizimda chaqiruvlar boshqa hududlarga nisbatan Surxondaryoda ko'pligi haqida ma'lumotlarni bayon etgan edingiz. Marhamat, hozir holat qanday? Mikrofonni bering. Assalomu alaykum. Respublika tez tibbiy yordam markazi Surxondaryo viloyati filiali muvofiqlashtirish bo'lim mudiri Abdullayeva Gulsum Jaloldinovna. Ma'lumki, hozir tez tibbiy yordamda ham islohotlar ketyapti. Bu islohotlar hammasi inson qadri uchun xizmat qiladi va shu jumladan hozirgi kunda ma'lumki elektronlashtirish tizimga o'tilgan, to'liq raqamlashtirishga o'tilgan va chaqiruvlar to'g'ridan to'g'ri qabul qilinishi kol markazi tashkil qilinib, kol markazlarga qabul qilinyapti va shu bilan birgalikda hozirgi kunda chaqiruvlarimiz soni albatta oshib bormoqda. Biz bir necha yil oldinga qaraydigan bo'lsak, masalan 2021-yil, 2022-yillarga qaraydigan bo'lsak, 50 ming chaqiriq qabul qilgan bo'lsak, viloyatimiz bo'yicha hozir bir yilda 1 million 350 ming, 330 ming, 335 ming chaqiruvlarni qabul qilyapmiz. Bu bir kunlik chaqiriqlarimiz hattoki 3500, hatto mana hozirgi kunlarda mana shu anomal issiq kunlariga e'tibor beradigan bo'lsak, hatto 4000 ga chiqib bordi. Bitta savol tug'iladi. Qaysi holatda zudlik bilan tez tibbiy yordam chaqirish kerak deb tavsiya qilgan bo'lardingiz mutaxassis? Chaqiruvlar bizda qaysidir holatda chaqiruvlarimizni cheklolmaymiz, hamma chaqiruvlarni qabul qilamiz, lekin albatta bu chaqiruvlar saralanadi va birinchi navbatda o'sha chaqiruvlar ustuvorligi bo'yicha chaqiriqlarga yo'naltiramiz. Albatta birinchi yuboriladigan chaqiriqlarimiz bu shoshilinch chaqiriqlar hisoblanadi. Bu yo'l transport hodisalari, o'sha infarkt miokardlar, insultlar, elektrotravmalar, og'ir jarohatlar, mana shunday holatlarda birinchi navbatda brigadalarimizga yo'naltiramiz. Keyingi yo'naltiradigan chaqiriqlarimiz bu albatta yuqori qon bosimlari, talvasa sindromlari, hushsizlik holatlari va shunga o'xshagan og'ir holatlarimizda yo'naltiramiz. Ko'pincha bizlarga murojaat qiladigan fuqarolarimiz bu 3-chaqiruv ustuvorligiga to'g'ri kelib qoladi. Bu chaqiruvlarimiz albatta kechiktirib bo'lmaydigan holatlarda yo'naltiramiz. Bunga demak o'sha 20-40 daqiqadan keyin ham chaqiriqlar yuborsak bo'ladi, lekin albatta brigadalarimiz bo'sh turgan vaqtda bu chaqiriqlarimizga ham tezlikda chaqiruvlarga yo'naltiriladi brigadalarimiz. Rahmat. Endi mana bu savolni bekorga bermadik. Masalan, deylik, sizga chaqiruv bo'lganda siz xizmat ko'rsatayotgan vaqtda yana ham murakkabroq bir holatda turgan kishiga tez yordam ko'rsatilishi kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ham qaysi bir ma'noda tibbiy madaniyatga amal qilish va qaysi bir holatda deylik qon guruhini kechirasiz, o'sha masalan deylik qon oshib ketsa, misol uchun qon bosimi ha deganda 10 martalab chaqiradiganlar bor, misol uchun. Uni o'zlari ham o'lchab ko'rsa bo'ladi qon bosimini. Qadrli mana shu studiyamiz qatnashchilari, biz bugun viloyat sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar va sog'lom turmush tarzi salomatlik garovi ekanligi mavzusida fikr yuritdik va o'ylaymizki, bu yerda bildirilgan fikrlar o'ylayman tomoshabinlar uchun ham foydali bo'ldi. Bir narsa aniq bo'ldiki, bugungi suhbatimizdan agar kishilar sog'lom bo'lsa, jamiyat sog'lom bo'ladi. Jamiyat sog'lom bo'lsa, taraqqiy etadi. Shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, eng muhimi o'sha har bir insonning o'z sog'lig'iga avvalo o'zi e'tibor qilishi, demak to'g'ri ovqatlanishi, doimiy harakatda bo'lishi birlamchi omillardan ekan. Shuning uchun o'ylaymizki, bu o'sha tomoshabinlar uchun ham foydali tavsiyalar bo'ldi deb o'ylaymiz. Qadrli teletomoshabinlar, siz Surxondaryo telekanalida So'z sizga tok shousini tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.